بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. الحمد لله. سورة القصص دان فارغ بولدك. Hozir Suratul Ankabutni boshlamoqchimiz. Suratul Ankabutni tarjima va tafsiridan oldin tamhidan va muqaddimatan bunga oid ba'zi matoliblar bor, bilishimiz lozim. Matolibul Qur'onga qaraylar. Sababut tasmiya. Sababut tasmiya bu surani nima uchun Suratul Ankabut deydi? Summiyat Suratul Ankabut li'anna Alloha daraba al-ankabuta fiha masalan lil asam al-manhuta wal alihata al-maz'uma. Suratul Ankabutni shuning uchun Suratul Ankabut deydiki, Alloh taolo bu suratda Ankabutni misol pesh qilibdi. O'sha ma'budoni botila uchun. O'sha ma'budoni botilani misoli mana shu Ankabut. Ankabutni bilasizlar-mi? Tortanal deydi. Ya'ni zaif. Masalan Alloh taolo aytadi: "Masalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya kamasalil ankabuti ittakhadat bayta." Ul odamlarning misoli shundoqki, Allohdan boshqa avliyo tutgan, Allohdan boshqa do'stlar, ma'budlar tutgan kamasalil ankabut. Ankabutga o'xshaganki, ittakhadat baytan, u bir voy nima qiladi? Qurshaydi, voy hamidan ojiz bo'ladi. Shuning uchun bu suraning oti Suratul Ankabut bo'ldi. Ikkinchi matlab at-ta'rifu bis-sura, surani ta'rifiga kelsak, bu sura Makki. Nimadir? Makki. Aytadiki, ma'adal ayat min wahid masalan 11 fa madaniya. Shu surani birinchi oyat va 11 oyati madaniy, qolgan hamma oyati nimadir? Makki. Birinchi oyat mana shu ahasiban nas. Ikkinchi matlab minal masani. Buni minal masanidan, masani deydi, shu taqsimot bor. Buni qancha oyati bor? 69 oyati bor. Qancha oyati bor? 69. Bu sura baytibori tartibi mushafi 29. Nechidir? 29 Suratul Qasasdan keyin. Baytibori tartibi nuzuli 85 Suratul Rumdan keyin. Qarang, mushaf e'tiborida Suratul Rum bundan keyin keladi-ne? Avval Ankabut, keyin nimadir? Rum. Lekin baytibori nuzuli Suratul Rum bundan avval. Ankabut qaysi suradan keyin nozil bo'lgan? Bundan. Xo'p. Bu sura hurufi hijo bilan boshlanadi. Bu sura nimadir? Hurufi hijo bilan boshlanadi. Qaranglar, alif lam mim masalan. Alif lam mim. Xo'p. Yana aytadiki, mihvaru mavadi'us sura. Bunga keldik. Bu sura Makki sura. Bu suraning mavzusi ham aqida, tauhid, risolat, ba'su, jazo. Mana shu narsalarni bu sura bayon qiladi. Bilang, bu surani asosiy va mehvari matlablari iymon borasida va ibtilo, insonning hayotida ibtiloat bor, ozmoyishlar bor. Musulmonlar Makka mukarramada ozmoyishga qoldilar, mushkulotga qoldilar. Mana shu narsalar bu suratda nima bo'ladi? Bayon bo'ladi. Xo'p, bu surani sha'ni nuzul, sababi nuzuli sura. Men xulosa qilib aytib berdim. Sababi nuzuli sura aytadiki, nazalat fi unasin kanu bi Makka. Imom Sha'bi rahimahulloh aytadi, bu sura nozil bo'lgan u odamlar haqidaki Makkada bor edilar, qad aqarru bil islom, islomga nima qilib iqror qildilar, ya'ni musulmon bo'ldilar. Fakataba ilayhim ashabun nabiy sallallohu alayhi vasallam min al-Madina innahu la yuqbalu minkum iqrar wa la islam hatta tuhajiru. Fakharaju amidina ila al-Madina فأتبعهم المشركون فآذوهم فنزلت فيهم هذه الآيات.
Makkada edilar, lekin Makkadan chiqqanlari yo'q edi musulmonlar. Madina tomonidan Nabi Karim sallallohu alayhi vasallamning ashablari xat yubordiki, bundoq bo'lmaydi. Sizlarning islomlaring, iqrorlaring qabul bo'lmaydi, modomiki sizlar hijrat qilmasalaring. Biloxira ular Makkadan chiqishdi, Madina kelmoqchi bo'lib, mushriklar tutib olib ularni aziyat qildi. Ularni ozor berdi. Shu sababi nuzul mana shularning haqqida deb Imom Shafiy rahmatullohi alayh aytadilar. Bildilar. Undan boshqa ba'zi oyatlarni sha'nuzuli xos inshaalloh tafsirda keladi. Ala kulli hol al-ibratu bi umumil lafz bir qoida bor. Sha'nuzul xos ham bo'lsa, chunki lafz om hammaga nima bo'ladi? Tatbiq qiladi, hamma bunga shomil bo'ladi. Yana bu surani nechinchi matlabi? Fazl sura. Qarang, fazl sura. Bir safa o'qadilar. Fazilat. Bu suraning fazilati nimadir? Akhrajat Daruqutni fi sunani an Aisha radhiyallohu anha anna Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kana yusalli fi kusufi ash-shams wal qamari 4 rak'at wa 4 sajadat. يقرأ في الركعة الأولى بالعنكبوت أو الروم وفي الثانية بياسين. Daruqutni o'z sunanida kitobi bor. Tahrij qilgan Oysha radhiyallohu anha onamizdanki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oftob tutilganda yo oy tutilganda, kusufi shams oftob tutilganda va khusuful qamar masalan oy tutilganda 4 rakat o'qirlar, 4 sajda qilarlar va mana shu rakati uloda nimani? Shu Ankabutni, suratul Ankabutni yo suratul Rumni o'qirganlar. Va ikkinchi rakatda qaysi surani? Sura Yosinni o'qirganlar. Ma'lum bo'ldiki, bu suraning ham o'ziga loyiq xos fazilati bor. Yana bir matlabga keldik, bu suraning rabti. Bu suraning rabt muqobilda nima rabti bor? Nima uchun suratul Qasasdan keyin bu sura keldi? Qaranglar. Rabti sura bima qablaha biwujuh. Necha jihatdan bu surani o'tgan suraga rabti bor. Avval kana sabiqan at-tasji' ala ad-da'wa biwaqi'ati Musa alayhisalom. O'tgan surada suratul Qasasda voqea Musa alayhisalomni zikr qilib, Alloh taolo da'vatga tasjih berdi. Da'vat qilinglar. Qismiga Musa alayhisalom Fir'avnni da'vat qildi, ha? Fir'avnlarni da'vat qildi. Sizlar ham nima qilinglar? Da'vat qilinglar, da'vatga tashviq berdi. Fa fi hadhihi sura, bu surada nima bayon bo'ladi? At-tasjih alal jihad fi da'wa. Alal jihad fi da'wa. Ya'ni da'vat uchun jihad, ya'ni jihad qilish, sabr qilish, ko'shish qilish, mehnat qilish nimadir? Bunga tasjih berildi. Ikkinchisi ذكر سابقا التشجيع بمقاسات المصائب بالإجمال. O'tgan surada shu musibatlar ijmoliy suratda bayon bo'ldi. Ijmoliy suratda. Fa fi hadhihi sura tafsilu anwa'il masoib. Mana bu suratda shu musibatlarning aqsomi, anvo'i bayon bo'ladi. Xo'p, ikki rab. Uchinchi rab zikra fi surati sabiqa hijratu Musa alayhisalom. O'tgan suratul Qasasda o'qib o'tilgan Musa alayhisalom qayerga hijrat qildi? Misrdan Madian tomon, Madiandan Misr tomon. Mujarrallik holda Madian tomon ketdilar. Undan keyin nima? Misr. Musa alayhisalomning hijrati u surada bayon bo'ldi. Fayudkaru fi hadhihi sura, mana bu suratda suratul Ankabutda at-targhib ila al-hijra, hijratda targ'ib bayoni bo'ladi birga. Bilammi? Mutlaq. Bu belli rabt. U jihatdan bu surat o'tgan suratda nimasi bor ekan? Rabti bor ekan. Yana bir matlab at-da'voy sura. Yana bir matlab nimadir? Da'voy sura. Bu suraning da'vosi nimadir? Aytadiki at-tasji' bil ibtila bil masoib wal mihan fi nashr at-tauhid. Tauhidni nashr qilishi uchun, tauhidni ya'ni bayon qilishi uchun
shu mehnat va musibatlar keladi, ozmoyishlar keladi. İnsonga shuni nima qilsa, mutahammil bo'lsa, shuni da'vosi shu tasdiq qiladi. Ya'ni tavhid uchun musibat kelsin. Tavhidda boyat inson nima qilsa, bayon qilmay qo'ymasa, bayon qilsa. Bu bir. Ikkinchisi shu yerdanki va adamin najat lil munkirin min al adab ad-dunyawi wal ukhrawi. Ya'ni munkirini tavhid, munkirini qiyomat azobdan qutula olmaydi. Yo azobi dunyoviy bo'lsin, yo azobi uxroviy oxirat bo'lsin, qutula olmaydi. Surani da'vosi mana bu bo'ldi. Xo'p, qaranglar, xulosasiga kelaylik. Bu sura necha taqsim bo'ladi? Hiya munqasimatun ila arba'ati abwab. 4 bobga bu taqsim bo'ladi bu sura. 4 bobga taqsim bo'ladi. Al-babul awwal ila aya 14. Bobi qaranglar, avval oyatdan olib bobi 14 nima qiling? Nimani oyati 14 qaysidir? Va laqad arsalna nuhan ila qaumihi bergacha bir bob. Bildingmi? Bir bob. Bobil avval. Ikkinchi bob val bab thani ila 41. 41. Aya 41. Nima oyat? مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا. Bu ikinci bab. Uchinchi bab ta oyati 56. Nima oyat? Ya ibadiyallazina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. 4-chi bab oxirgacha. Oxirgacha ana shu oxir dedi. Vallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana va innalloha lama'al muhsinin. Bu belli xulosa sura. Oxiri matlab imtiyozot sura deydi. Nima deydi? Imtiyozot. Har surani yana bir suradan bir imtiyozi bo'ladi. Bir miza va xususiyati bo'ladi. Ola qarang, bu surani nima mizasi bor ekan? Avval anwa'ul ibtila arba'a. Aytaylikki, shu ibtilo va ozg'oyishlarni 4 bayoni bor. Mana ikkinchisi tamthilun liraddil mushrikin. Mushrikinni raddi uchun misol keltirilgan. Uchinchisi muddatul labsi Nuh alayhisalom fi qavmihi. Nuh alayhisalomni o'z qavmida qancha turgan muddati bayon bo'lgan. Bildingmi? Nuh alayhisalom. 4-si at-targ'ib ilal hijra. Nimadir? Hijrat tomon targ'ib beradi bu sura. 5-si Sha'nul Qur'on bi annahu mahfuzun fi suduri ahli al-ilm. Qur'oni Karimni sha'ni bayon bo'ladiki, bu Qur'on ahli ilmning sinasida nimadir? Mahfuz. 6-si zikra anna al-Qur'on mu'jiza dalla ala sidqir rasul sallallohu alayhi vasallam. Oxiri imtiyoz shuki, Qur'oni Karimning mo'jizaligi bayon bo'ladi. Bu dalolat qiladiki, Nabiy Karim sallallohu alayhi vasallamning sadoqatiga, Nabiy Karim sallallohu alayhi vasallamning risolatini sadoqatiga. Tushundingmi? Mana bu boyat har suradan illari bu matlablarni bilib o'tishlaring kerak. Kelaylik tarjimaga. Bismillahirrohmanirrohim. Alif lam mim. Vallohu a'lam bimurodihi. Hurufi muqatta'at. Hurufi muqatta'at borasida avval aytib o'tganmiz. Biz aytdikki, hurufi muqatta'at ya hurufi mutashobihat. Muqatta'at suralarni avoyiliga keladi, buni muqatta'at deydi. Alif lam mim, alif lam ra, kaf ha ya, masalan, sad, nun, mutashobihat. Mutashobihat bu ikki qism bo'ladi. Necha qism bo'ladi? Ikki qism. Bir qismi shuki, na ma'nosi ma'lum, na murodi ma'lum. Misli mana shu hurufi muqatta'at. Alif lam mim, buning ma'nosi ham ma'lum emas, murodi ham ma'lum emas. Salafus solihin, salafni ya'ni amali va salafni tavjisi shu, Allohga vallohu alam bi murodihi. Salaf tariqasi shuki, vallohu alam bi murodihi. Buni ne tarjima, ne murod. Vallohu alam bi murodihi deb qo'yamiz. Ikkinchi shuki, ma'nosi ma'lum, lekin murodi ma'lum emas. Ma'nosi ma'lum,
Murodi ma'lum emas. Masalan, Qur'oni Karimda yad keladi. Yadullohi fawqa aydihim. Ya masalan vajh keladi. Kullu shay'in halikun ya wajha. Wajhu rabbika zil jalali wal ikram. Ana shundoq. Ya masalan soq, yawma yukshafu an soq. Nimadir? Mana shu narsalarning ma'nosi ma'lum. Soq mana pochani aytadi, yad qo'lni aytadi. Masalan betni aytadi, yuzni aytadi. Lekin murodi ma'lum emas buni. Uni ham biz shuni aytamizki, kama yaliqu bi jalalihi va sha'nihi. Kama yaliqu bi jalalihi va sha'nihi. Uni emaski Allohning qo'li bizning qo'limizga o'xshagan bo'lsa. Ha. Yaduhu la kaydina. Bildingmi? Bu ma'noda. Xo'p, mana hurufi muqatta'atki bu alif lam mim buning ham ma'nosi ma'lum, ham murodi biz aytamizki vallohu a'lam bi murodihi. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Oya gumon qilurlarma insonlar qo'y burilib qo'yurlarma ki iymon keltirdik deganimizdan keyin an yaqulu amanna iymon keltirdik deganimizdan keyin va hum la yuftanun ular imtihon qilurmaslarma. Bir qawl shulardanki mana shu oyat madaniy ekan. Ba'zi mufassirlar aytibdi bu Makka va Madinani orasida nozil bo'lgan. Imom Sha'biyning qavlini sizlarga o'qib berdim. O'sha odamlar ki Makkadan Madinaga kelaman deb chiqay bo'lgan, mushriklar tutib olib azob berganga o'shalarni haqiga nima bo'ldi? Shuning uchun buni Makka ham desang bo'ladi, Madina ham desang bo'ladi. Bildingmi? Ma'nosi bu oyatning ma'nosi shu belliki Alloh taolo aytayaptiki, ya'ni iymondan keyin lozim imtihon bor. Iymondan keyin imtihon bor, ozmoyish bor, musibat ko'radi, mardimdan nima yeyishadi. Odamlar shunday fikr qildilarmi-ki, ya'ni biz iymon olganlik deb orom o'tsak, yo'q. Hadis sharifda keladiki, hammadan ko'ra ozmoyishga mubtalo bo'ladigan anbiyolar bo'ladi. Nima bo'ladi? Chunki anbiyolarning iymoni ko'p qaviy. Alloh taolo anbiyolarni ko'p ozmoyish qiladi. Shuning uchun hamma anbiyolarni qaranglar, nima azoblarga giriftor bo'lgan. Musa alayhisalom qissasini o'qiysizlar. Ibrohim alayhisalomni qarab bechora ayni o'tlarga tashlab yubordilarni. Bilaman, Musa alayhisalom daryodan nima bo'ldi? Xalqul hol Nuh alayhisalomni qaranglar. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni qaranglar. Qancha zahmat tortdilar, qancha mardim payg'ambarimizni so'kdi, urdi, o'ldirmoqchi bo'ldi. Ha? Ya'ni anbiyoni zahmati, anbiyoni taklifi, mehnati xulosa hech inson tasavvur qila olmaydi. Nima uchun anbiyoni iymoni ko'p qaviy? Summal amsal bil amsal. Ya'ni undan keyin iymoni qancha ko'p, qaysi darajada bo'lsa o'shancha imtihon bo'ladi. Iymoni ko'proq bo'lsa xila imtihon, kamroq bo'lsa kamroq imtihon. Masalan, bir ozmoyish insonni boshiga keladi. Hol musulmonlar masalan, mana shu hozirgi zamonamizda ko'p joylarga musulmonlarni azob beradi, shu ma'noga azob beradi, musulmon deydi. Boshqa nimasi yo'q. Bu bilan bir ozmoyish. Uni emaski, bu amani nima qiladi deb azob beradi deb islomni qo'yib yuborib qo'ysa. Yo'q, musulmon bo'ldim degandan keyin Alloh taolo uni ko'radi, sinab ko'radi. Qani bu da'vosiga sodiqmi yo nimadir? Kozimmi? Hatman bir imtihon keladi, imtihonga sabr qilish kerak. Nima kerak? Shuning uchun Alloh taolo go'yoki shu shubhani izola qilyapti, rad qilyapti. Ya'ni odamlar shundoq gumon qilgan edimki, biz omanno deymiz va orom o'tiramiz. Yo'q, undan keyin bir imtihon bo'ladi. Va laqad fatannal ladina min qablihim. Alloh taolo aytadiki, albatta biz ozmoyish qildik ul zotlarniki min qablihim, bulardan ilgari edi. Ya'ni o'tgan ummatlarni ham Alloh subhanahu va taolo imtihon qilgan, ozmoyish qilgan. Iymon vola odamlarini, iymondor odamlarini Alloh taolo ozmoyish qilgan. Fala ya'lamannallohu alladina sadaqu va la ya'lamannal kadibin. Toki ma'lum qilsa Alloh taolo alladina sadaqu, rost aytuvchilarni, fala ya'lamannalloh, toki nima ma'lum qilsa Alloh taolo
allazina sadaqu rost aytuvchilarni va la ya'lamannal kadibin va ma'lum qilsa yolg'onchilarni. Ya'ni Alloh taolo bu imtihon ozmoyishni nima uchun qiladi? Shuning uchun qiladiki, sodiq va kozib judo bo'lsin. Sodiq va kozib judo bo'lsin. Agar bu imtihon ozmoyish bo'lmasa, nima bo'ladi? Bo'lmaydi. Mana shu madrasalarda ham imtihon ixtibor bo'ladi. Shu mana qani qaysi talab o'qiydi, qaysi talab ko'sh qiladi, qaysi o'qimaydi. Agar ixtibor bo'lmasa, hamma qo'shilib yuraveradi men talabman deb. Madrasaning nomini yeb. Masalan, Madina Munawvarada qancha munofiqlar bor edi. Musulmonman deb yurgan odamlar bor edi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning zamonida ozmoyish bo'ldi. Jangi Uhud bo'ldi, jangi Xandaq bo'ldi. Ana ma'lum bo'lib qoldi. Jangga jo'na desa, bahona qilib boshladi. Valla men Usmonno valla ijozat bersangiz, falon bersangiz deb bahona qilib ma'lum bo'lib qoldi. Uhudda avval qancha mardum edi? 1000 nafar edi musulmonlarning ta'dodi. 300 qanchasi qaytib qoldi, ana munofiqlar edi. Urush degan mazoq emas. O'ylasang, o'ldirasan, zaxmi bilasan, uni iymondor odam bo'lsa bardosh qiladi, mayli deydi. Har narsa bo'lsa bo'lsin. Bu imtihonning foydasi shu. Alloh taolo aytadiki, "Va laqad fatannal ladina min qablihim." Sizlardan ilgari ummatlarni ham men ozmoyish qilganman, imtihon qilganman. Sizlar ham musulmonlarga aytadi, sizlar ham bundoq xobi xiyol qilib bundoq o'ylamanglarki, imtihon qilsalar. Hatman imtihon sizlardan ham bo'ladi. Imtihonning foydasi shularki, sodiq va kozib nima bo'ladi? Judo bo'ladi. Alloh taolo ku biladi, lekin bandalariga ko'rsatadi. Nima qiladi? Alloh bilmaydimi sodiq kozibda? Biladi, hammasini biladi Alloh taolo. Alloh taolo o'zi, lekin seni men bilmaymiz. Durustmi? Seni men bilmaymiz. Lekin Alloh taolo shuna bir ixtibor qiladiki, seni menga ham ma'lum bo'lib qo'yadi buni bo'lib. Yana am hasiballazina ya'maluna as-sayyi'ati an yasbiquna. Oya gumon qilurlarmi ul odamlariki ya'maluna as-sayyi'at qilurlar yomonliklarni an yasbiquna ki qochib qutularimiz deb sa'a ma yahkumun baddur yamondur bularni bu qilgan faysalalari. Sa'ani ma'nosi yomon, bad. Ma yahkumun bularni bu qilgan faysalalari. Ya'ni ko'p odamlar bunday fikr qiladiki, biz kofir bo'lamizmi, shirk qilamizmi, kufr qilamizmi, lekin Allohdan qutulib qolamiz. Alloh taolo aytadiki, yo qutula olmaysan, yo dunyoga tutib bo'ladi, yo oxiratda. Ya'ni Allohdan qochib qutulaman deganing bu o'zi yomon faysala, bu yomon gumon seni. Sen qanday qutulasan? Sha'ama yaqun Alloh taolo aytadiki, bad bularni qilgan faysalalar o'z oldilariga. Masalan, men gunoh qilaman, kufr qilaman, shirk qilaman, Alloh taolo meni tuta olmaydi, Alloh taolo meni azob bera olmaydi deb shunday deb o'ylasa, bu bo'lmagani bir faysala degan. Allohdan qutulib bilanmi? Hozir kofirlar manimcha kufr shirk qiladi, oxir o'ylar qayerga boradi? Yana Allohdan olib boradi. Alloh taolo dunyoni o'zida azob beradi. Agar bo'lmadi oxiratda bu zarur beradi. Qayerga qochib qutuladi? Qochib qutula olmaydi. Ko'p odamlar, masalan, ba'zi nimalar shuni fikr qiladiki, xolos degan. Bu mana endi musulmonlar shuncha zahmatga musulmonlarni islomi uchun, dini uchun shuncha zahmat qiladi, kofirlar yuribdi masalan, misol endi. Lekin bu yurgani qachongacha yuradi? Alloh inamaydimi bularga? Hatman inaydi. Alloh buni dunyoda inaydi, dunyoda yaga indamasa oxiratda zarur inaydi. Nima qiladi? O musulmonlar bu raqam zahmatga bo'lsa, u nimaga bo'lsa, u orom yursa, u orom turolmaydi. Agar aytsak, "Valla biz bularni bu raqam qilamiz", hozir mana shu vaqtda alayyoz billah qancha insonlar murtad bo'ladi. Ayta qara deydi, musulmonlar aytadi, Xudo, qanaqa xudosi deydi. Qani xudosi? Bu raqam bo'lyapti, barmoqqa bu shaklda, Suriyaga bu shaklda, o'rga bu shaklda, qanaqa bularni xudosi deydi, xudosi madad qilmaydi deydi.
Mana bir raqam bilib, e'tirozlar ham qilib, gumon ham qiladi. Ha, bu qutulib ketolmaydi Alloh taolodan. Alloh taolo dunyoda tutadi yo oxiratda tutadi. Shuna Xudoning aytadiki, am hasiballazina aya gumon qilurlarma ul odamlariki ya'maluna sayyiat qilurlar yomonliklarini, kufr, shirk va ma'siyat hammasi. Ay yasbiquna inki nima qutulib qochib ketalarlarmi deb. Sa'ama yahkumun yamondir, baddir ularni qilgan faysalalari. Man kana yarju liqa Allohi fa inna ajalallohi la'at. Kimiki umid qilsa Alloh taoloni muloqotini, kimiki umid qilsa yarju umid qilsa liqa Alloh taoloni muloqotini, Alloh taolo bilan muloqot qilishni, fa inna ajalallohi la'at. Pas tahqiq Allohning va'dasi la'atin kelguchidir. Ya'ni bir odamiki iymoni bo'lsa, men oxir qayerga boraman? Alloh bilan muloqot qilaman. Qabr bor, hashr nashr bor, savol javob bor deb iymon keltirsa, umidi bo'lsa, u hatman keladi. Nima qiladi? O'lli boradi xolos diga. Ha? O'lli xolos. Shu ro'z kun, shu ya'ni vaqt uchun nima qilish kerak? Tayyorlik olish kerak. Nima? Tayyorlik olish kerak. Biloxira iymon keltirsin, tavhidga qoyil bo'lsin, ana ma'siyatdan uzoq bo'lsin. Ana shu narsalardan ana shu ro'z uchun la'atin Xudoning aytdi hatman kelguchidir u. Keladi u. Va huwas-sami'ul alim va uldur eshitguchi al-alim bilguchi zot. As-sami' li aqwalihim. Ha, gaplarni eshitadigan. Hamma duolarni, gaplarni Alloh taolo nima qiladi? Eshitadi. As-sami' bu ma'no. Al-alim bi ahvolihim. Hamma holatni Alloh taolo nimadir? Bilguchidir. Alloh taolo nimasi? Bilguchi. Va man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi. Va kimiki mehnat qilsa, va kimiki mehnat qilsa fa inna ma yujahidu li nafsi. Pas u darvoqe o'zi uchun mehnat qiladi. Kimiki mehnat qilsa, pas u darvoqe o'zi uchun mehnat qiladi. Jahadani ma'nosi mehnat qilsa, zahmat qilsa, ya'ni iymon keltirgandan keyin inson mehnat qiladi-ku, namoz o'qiydi, ro'za tutadi, yaxshi amal qiladi, yo jihod fi sabilillah qiladi. Bu hammasi kim uchun qiladi? O'zi uchun, o'ziga foydasi bor. Bir odam aytsa-ku, men namoz o'qiyman, Xudoga zarrati bor ekan desa, bu gap g'alati. Xudo mana bu yerga aytib qo'ydiki, innalloha lag'aniyyun 'anil 'alamin. Albatta Alloh taolo benayozdir jahonlardan. Lag'ani benayoz. Innalloha lag'aniyyun tahqiq Alloh taolo benayozdir 'anil 'alamin jahondan. Qaranglar, hamma narsa inson qiladi, shu Alloh taologa farz va vojibotni seni men üstüme qaytargan, qil degan shu o'zimiz uchun. O'zimizning foydamiz uchun. Hamma jahon taqvodor bo'lsin, muttaqi bo'lsin, Allohning sha'niga bir qilcha nima qilib izofa qila olmaydi. Agar hamma dunyo fojir, kofir, fosiq bo'lib ketsa ham Allohning sha'nidan bir qilcha kamita olmaydi ham. Taqiq Alloh taolo benayozdir jahonilardan. Alamin, olam, mosivallarning hammasini olam deydi, Allohdan boshqa. Vallazina amanu va amilus solihati lanukaffiranna anhum sayyi'atihim va lanajziyannahum ahsana allazi kanu ya'malun. Vallazina amanu va ul zotlariki iymon keltirdilar va amilus solihati va yaxshi ishlar qildilar. Lanukaffiranna anhum, albatta mahv etamiz ulardan sayyiatihim gunohlarini. Alloh taolo aytadiki, bir odam iymon olsa, yaxshi ish qilsa, gunohlarini nima qiladi? Men gunohlarini xolos mahv qilaman. Yana nima qiladi? Va lanajziyannahum ahsanallazi kanu ya'malun.
va jazo beraman unga qilgan amallaridan ko'ra yaxshiroq jazo. Alloh taolo jazo qilib bersa, savob qilib bersa, ko'p yaxshi amalidan ziyod beradi. Amalidan ziyod beradi. Ahsan deb qara. Biri jazo va biri sazo bor. Sazo azob beradi. Jazo podosh deydi masalan, ha? Yaxshi bir narsani evazini beradi. Bu ma'no.